Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi mavzuyimiz ayollarning 8 ta erkaklarga aytmaydigan siri haqida gaplashib o'tamiz. Ular sizning munosabatingiz yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi degan umiddamiz. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmanglar. Mavzularimiz yoqsa, like bosib, yaqinlaringizga ham ulashishingizni so'rab qolamiz. Demak, birinchisi, ayollar erkaklardan qaror qabul qilishda faollikni kutishadi. Ikkinchisi, ayollar tez-tez qilinadigan kutilmagan sovg'alarni xush ko'rishadi. Uchinchisi, ular o'zlarining erlari yoki sevganlariga boshqa bir ayol ko'proq yoqishidan qo'rqishadi. To'rtinchisi, ular erlarining samimiy bo'lishlarini aldanib qolmaslikni istashadi. Beshinchisi, ayollarda oltinchi tuyg'u mavjud bo'lib, ular boshqa insonlardagi mayda harakatlargacha e'tibor berishadi. Bunda erlarining xatti-harakatlarini, garchi ular so'z bilan ifoda etmagan bo'lsa-da, tushuna olishadi. Oltinchisi, ayollar erlarining do'stlari bilan vaqt o'tkazishi, futbol ko'rishi, o'ynashi yoki biror joyda ulfatlashishiga qarshi emas. Garchi ko'pchilik erkaklar bunday deb o'ylamasa-da, bu haqiqat. Faqat ayollar erlari juda ko'p vaqtini do'stlari bilan o'tkazib, ularga e'tibor bermasliklarini xohlashmaydi. 7-tinchisi, ayollar erlarining tanishlari, do'stlari, qarindoshlari ham ularni hurmat qilishini istashadi. 8-tinchisi esa ular erlari rostgo'y bo'lishini xohlashadi. Masalan, kiygan ko'ynaklari ularni semiz qilib ko'rsatsa, ularga juda chiroylisan deyish noto'g'ri. Yuqoridagi fikrlar bir kishi tomonidan yozilgan bo'lib, ular barcha ayollar uchun mos kelishi albatta noto'g'ri. Shu bois ayollar, sizlar bu fikrlardan qaysilarini inkor etishingiz va yana nimalarni qo'shimcha qilishingizni fikr bildirish orqali ma'lum qilishingiz mumkin va albatta kommentariyaga izohlar qoldirishingizni so'rab qolamiz. Keyingi mavzulargacha sog'-salomat bo'linglar.